Atiga 5 kun qoldi. Hurmatli Rossiya territoriyasiga ishlashga kelmoqchi bo'lgan aziz yurtdoshlar uchun sizlarga O'zbekiston territoriyasida turib onlayn tarzda госуслуга dan o'tib, ya'ni QR kod qabul qilishni video davomida chiroyli qilib tushuntiraman. Videoga обязательно layk bosib, eng yaqin do'stimizga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Play Market yoki App Store'dan "Госуслуга" yozib va скачать qilamiz va undan keyin установить bo'lgandan keyin обязательно birinchi o'rinda "Зарегистрировать" bosiladi. Email, pochta kirgiziladi. Email pochtalaringga kod keladi. Kodni to'g'ri yozishlaring kerak. Ism, familiyani kirgizasizlar. Kodni ham chiroyligina qilib kirgizganlaringdan keyin уже подтверждение qabul qiladi. Подтверждение bosib qo'yasizlar. Дальше "Login parol" deyapti bu yerda. O'zlaring shaxsiy profillaringga qanday login parol qo'yasizlar, xuddi shu holatda login parol qo'yasizlar. Chunki kelganlaringdan keyin Rossiya territoriyasiga sim kartalaringni va keyin shunga o'xshash qanaqa госуслуга ishlaring bo'lsa, barchasini, Sberbanklaringni o'sha подтверждать qildirib qo'ysalaring bo'ladi. Vahimaga o'rin yo'q, juda ham oson, juda ham qulon. Bu videoni обязательно o'zbekistonlik do'stlarimizga jo'natib qo'yinglar.